Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Do'stlar, darni momentga mana shu mashinam bilan, mana o'zimiz mashinamiz bilan Sankt Peterburgga, xudo xolasa yo'lga chiqyapmiz. Peterga ketadigan odamlar bo'lsa, 3ta odam bo'lsa, srochno zvonok qilingizlar. Hozir o'zi yo'lga chiqyapmiz. Chiqsalaringiz ham ketamiz, chiqmasalaringiz ham ketamiz, avvalasi. Lekin chiqsa juda yaxshi bo'ladi. Ham sizlar barvaqt ketasizlar, ham bizaga ham kistamizga daromad bo'ladi. Benzin puli bo'ladi ham umiddamizda. Shuning uchun do'stlar, kim Gransiyaga chiqmoqchi bo'lsa, danni momentga shunday zvonok qilingizlar. Mana shu Volkswagen Passat, mana o'zimiz mashin. Shu bilan xudo xolasa yo'lga chiqamiz. Moskvani Luboy ichkarisidan olib chiqarib olib ketaveramiz do'stlar. Unda zvonoklaringizni kutib qolamiz do'stlar. Va Gransiyaga chiqadigan akokalar ham bo'lsa, xabar beringizda, Gransiyaga ham har kuni reyslarimiz bor. Mana Peterdan qaytib kelgandan keyin xudo xolasa Gransiyaga qarab ketamiz inshaalloh nasib qilsa. Pochta bo'lsa pochtani ham olib ketamiz do'stlar. Aloqaga srochno chiqingizlar. Yo bo'lmasa videolarimizni iloji bo'lsa bitta-bitta layklar bosib, iloji bo'lsa bitta gruppalarimizga podelashib qo'yamizlar. Сразу ketadigan odam bizga zvonoq qilsin. O'sha odam mana shu qarab turgan odam bo'lishi mumkin. Shuning uchun kutib qolamiz aka.